Mahalliy Feruz polvon. Shu polvonlarning zoti $100 olishasan. Mana. Videochi videongni qo'sh. Bo'ldi aka, mana shular o'zi adin o'g'lim. Tamam, tiring, o'zingiz tiring. Bakol Yildir da tiring. Mana Feruz Muhriddin polvon. xafa bo'lmasin. Ikki, ikki seni seni shu. Muhriddin ikki buni olishlasin. Menga qarang. Rais, Qarang akalar, bu yerda Ikkovga hamma boshqa hamma sudya to'lib qo'ying. qoldi. San o'rtaroq olingizlar bularni. Yildir polvon bo'lyapti sudya. O'rtaga norozichilik chaqiring, bo'ldimi, o'rtaga, boshqa o'rtaga. qo'ying. O'tar bo'ldi, tamom, o'tar. Mayda bachcha o'tar endi, вообще. O'rtaga oling. Mahalliy Feruz polvon. O'rtaga olingizlar, o'rtaga. Surxondaryoni polvon. Ikkovini zoti $100 kurashadi. Ikkovini zoti $100. O'yinni ko'rsatsa tuya qo'yaman. Gap gap. Bo'ldi aka, mana shular olamiz aka. Like, поделиться qilib qo'yamiz akalar. Polvonlar, turinglar ey akalar. Qashqadaryodan Bobur polvon, Samarqanddan Orzumurod polvon. Bular zoti 200 ming yozingizlar. Shahzod chegini ol. Shu polvonlar bir hal bo'lsin, boshqa polvon olmangizlar. Sudyalar, Elia rais. Shu yer bir hal bo'lsin. Bo'ldi. Iltimos o'rtadagi bakovullar, haqqoniy hakamlik qilingizlar. Bu yerda bir kurash o'tkazaman deb bir umr men bilan yaxshi yomon bo'lib qolmasin. Akalar, bu juda ham pastga tushib ketyapmiz, lekin xiralashib qolishi mumkin uzr oldindan. Jonli efirimiz. Kavobga Aka. olishasan, qolganing o'tir. Chiqib turinglar sizlar. Chiqinglar, Zafar, chiqinglar. Sayyor, chiqinglar. Sherali. Asilbek olib kelma. Qaytar barini. Sherali. Shu yerda Abror. Jipdan narsa qilib o'tkazinglar-da. Shirali polvon ke, mahalliy Shirali polvon ke. Shirali polvonga talabgar kelsin, o'zini tengi kelsin. Shirali polvonga talabgar kelsin, o'zini tengi kelsin. Asilbek yetalab kelmaydir, Asilbek. Bilmadim aka, Shohrux polvonni. Oyoq kiyiming yechib kel. Chek beringizlar, chek. Hamma shu Feruz polvonni so'rayotgandi akalar, mana Feruz Abdulloh polvon. yo'lchi. Ikkalasi sporni o'pib Ikkovi ham qoldi, tayyor qaytadan kurash boshlandi. Ikkalasini zoti $100 pul qo'yildi. Agarda qiziqtirsa, Polvonlarni chegini olib keling, bolalar. qo'shiladi. Shirali, So'rab, Shiralilar chegini olib kel. Mahalliy Shirali polvon Pazdarg'omdan Shodiyor polvon. Ikkovini zoti 200 ming so'm. Asilbek. Davra bitta shu polvonlar hammasini mana qilib o'tkazdi. Shu yerda o'tirmasin. Turinglar ey polvonlar. like bosamiz akalar, like. Ke polvon. Chekkaga turinglar, ha olishtiraman. Chetga o'tinglar, olishtiraman. Bu yerda o't. Hammangni olishtiraman. Bu yoqqa o't. Hammang o't bu yoqqa. Navoiydan Tolib polvon boydan yiqituvdi samarqandlik polvonni. Iziga Jomdan Jonibek polvon talab qilyapti. Bularni zoti 200 ming. Yoz, chek yozingizlar. Bosh sovrin Nortuya akalar. Ustiga puli ham bor. Hozir Nortuyani ham ko'rsatib o'taman sizlarga. Iloji boricha. Ana yotdi. Yo'q. O'zimizni Samarqand viloyati Sazag'andan, Nurobod tumani Sazag'andan Rizamat Soliyevning o'g'li Muhammad Ali polvon. Buxorodan Og'abek polvon. Bularni zoti 500 ming so'm. Boshqa paralamay turinglar, o'tirib turinglar. Shu polvonlar hal qilib olsin. Jomdan Jonibek polvon O'zimizni Mana bu yerda olishyapti mahalliy bular. polvonlardan Mana Sherali shekalasi. polvonga Islom buvasidan 50 ming so'm qo'shilyapti. Bularni zoti 200 ming edi, 250 ming so'm bo'ldi. Har bitta olishayotgan bolani sudyasiga e'tiborli qaranglar. Norozichilik bo'lmasin. Faqat tartib bilan. Sherali, mana orqaga bor. Olishaver orqaga. Polvonlar bir jonlantirib kurashga bir fayziga fayz qo'shingizlar, muxlislar. Polvonlar o'yin ko'rsatingizlar. Shu burchak qanday bo'lyapti kurash? Yaxshi bo'lyaptimi? At og'a. Bizlarni Ko'rinmayaptimi yaxshi? tribunlarimiz bor edi, Rizamat Soliyev, Husni Mamanov. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ladimi? Qarangchi. Kerakli Hozir. bo'lsangiz bir kengizlar endi bir takliflar bor. Yo'q. Shu ikkalasini so'rayapti-da hozir. Shu ikkalasini olib turibman. Mayli, tamom. Sherqul polvon Boshqidiqdan bir kengizlar qani sizlar Mayli, bo'ldi. joylaringiz bor. Ay, birovga yomon gapirma, yaxshi gapirib tartibga olinglar. Hech kimga yomon gapirmanglar. Sherali polvonlarniki 250 ming bo'ldi. Har bitta polvonni o'zining cheki bor. Faqat Sheralilarga 50 ming chetdan zot qo'yildi. Ishtixondan Sardor polvon ke. Hozirgi kunda shu 60 kiloni zo'r ishi. Ke bu yoqqa. Sardor polvon ke ko'rinish berdi davraga. Halol polvonni. Polvonni zotini bering. Jomliq Jonibek. Jonibek polvonni zotini bering. Jonibek polvon urdi. Halol. Gap yo'q. Polvon zot halol. Halolmi xalq? Zotini bering. Bo'ldi aka, sporlashma. Men ko'rmay qoldim bu ikkalasini. Ishtixondan Sardor polvon. Ishtixondan Sardor polvon 70 kilogacha bo'lgan zo'rinki. Gap yo'q. Ke. Bosdi. Ishtixondan Sardor polvon. Polvonlar faqat tartib bilan, tartib bilan. Xalq nima bo'ldi? Halolmi? Surxondaryolik Sardor polvonni zotini bering. Iziga Navruz polvon talab qilyapti, olishga majbur. Hozirroq dam olsin. Polvonni iziga qo'yib yuribdi. Charchatib. Foyaz kedi. Foyoz bilan ko'rish. Ko'rish Foyoz bilan. Navruz bilan olishadi. Navruz ham o'zimizni polvon. Foyoz senga o'zingga deb tovoq qo'yaman. Bor, kiyman hech. Sardor polvonga talabgor keldimi? Kelinglar. Sardor polvonga talabgor bo'lsa kelsin. Og'alik polvon bo'ladimi? Ko'rish. Ko'rish. Pastdarg'omdan Og'alik polvon, Ishtixondan Sardor polvon. Chegini beringizlar. Og'abek polvonga bitta layk bosib qo'yamiz akalar. Osiyo chempioni. O'zini vesi bo'yicha. Samarqanddan Muhammad polvon, Navoiydan Fayoz polvon. Ikkovini zoti ham 200 ming so'm olishtiringizlar. Chek yozing 200 ming. Sharof. Polvonlarni qarab. Ko'p olishinglar Sharof. Katta Shu polvonlarimiz o'zimizni ketyapti, 70 kilo, Pazdarondan 80 kilo. Abdumalik polvonga talabgor bo'lsa kelsin. Hozirgi kunda yaxshi to'ylarda, musobaqalarda o'zini o'rniga ega. Kelsin, o'zingga ishongani kel. Hozir olishtiryapti. Og'abek bilan Sardor hozir. Og'abek nima gap, zo'rmi? Bekzod, seniki halol, olib. Aka, polvon o'zi nimaga yiqitdi? Sardorki. Polvon zoti nima edi? 200 ming. 200 ming so'm. Qayerdan a? Qizil Karvondan. Qizil Karvondan. Gap yo'q aka. Молодец, zo'r yiqitdi. Zahriddin polvon bilan o'zimizning Ulus Nurobod farzandi. Aka, shu o'rtaga olish kerak. Zahriddin polvon Navoiydan Yo bo'lmasa u yoqqa olib bering. Javohir polvon. Bularni zoti ham 200 ming so'm. Bekzod, shu ikkoviga qarab Og'abek bular. polvon bilan Sardor polvonni zoti 400 ming so'm. Kurashtiring. Aka, Firuz 500 ming so'm polvon ekan. bilmadim, qaytib chiqadimi, chiqmaydimi? Ozgina Ko'payib xafa ketdi bo'ldi-da. polvonlar ey. Birinchi nimadan? Birinchi qo'l kurashdan ozgina xafa bo'ldi, 5 ta ikkinchi polvon qo'lda para ozgina olishyapti. nima Hozir bo'ldi-da. bittasi bo'shasa Navruz bilan olishtiraman, o'tirdi. Ancha. Shunga shuncha qaytib chiqmaydimi deb o'ylayman. Elimden bravo, ştangedenler. Aka, zot qancha? 500 ming so'm. Qarang, o'ng qo'ldagi Ishtixon metandan Navoiyda tirnoq qiladi. Ilmdan Og'abek polvon Sherali akani Toshkentda fezbasda o'qiydi. Samarqand tarbiyalanchiligi. 80 kilolik polvonlar tayyorgarliklarni ko'ringlar. 80 kilolik polvon, 81 dan oshyapti. Halol polvonniki. Navoiylik polvonni zotini beringlar, halol. Halol deganlar bir qarsak chalsin. Halol bo'ldi. Navro'zni oling. Sherali, Hozir aka, bu Polvoningni olib ikkalasini ham kurashi juda zo'r bo'ladi aka. Shuncha Halol olib bo'ldi. turibman-da. Chunki bu Og'abek polvon respublika O'rta Osiyo chempionida o'zini vesi bo'yicha. Mahalliy yo'lchi polvon bilan O'skidan Sayyor polvon. Zoti 200 ming so'm olishtiringizlar. Bo'ldi aka. Sherali polvonni o'rniga Og'abek, Bakor Rossiyadan Kelishdi, salom Sherali aytyapti polvon senga. ishlangan hozir. Chegini ol 200 ming chegini. Sayyor polvon bilan yo'lchi polvonni chegini ol. Hozir Surxondaryolik Sardor polvon yaxshi olishib birosa qiluvdi, uni iziga o'zimizni Boshqidiqdan Navruz polvon talab qilyapti. Bularni chegini beringizlar. Chegini bering, mana Zuh polvonga chegini bering. Polvonlar bir tirvonlar da berdi. Bir tirvonlar mana shu 5 ta polvon kamaysa olishtiraman sizlarni. Maylimi? Ha, Sherali. Abdumalik polvonga Sizlar- talabgor bo'lsa kelsin-da Abdumalik polvonga. Sizlar bu yoqqa qaramani, tartibga qarang. Polvonlarning zoti 400 ming so'm. Navruz polvon bilan Sardor polvonning nomi zoti. Zuh polvon qaraydi. Qolganlar o'tirib tursin. Zuhriddin Sherali Abdumalik olishdi, polvonga Zuhriddin. talabgor kelsin. Zuhriddin, Zuh polvon mana shu yerda olishtiring, mana shu yerda talab tushyapti. Elyor, Turinglar ey. Elyor. Boshqa polvon olishmasin, bir cher tartib bo'lsin-da. Bo'ldi, bo'ldi. Mana polvonlarni ham chiqaring. Chetroqqa o'tinglar, ukalar, iltimos sizlardan. Chetroqqa o'tinglar. Bir juda zo'r zamonda yashayapmiz-da endi. O'rtagacha kirib ketishlar noto'g'ri-da endi. Hamma gapga tushunadi, orqaroqqa surilinglar. Abdumalik polvon, Sherbek polvon kelqani. Sherbek polvon. Aka, bular zoti nima? 300 ming so'm. Qayerdan polvonlar, bitta tanishtirib bering. Qashqadaryo Kosondan. Kosondan. Abdumalik polvonga Sherbek Nuroboddan, polvon ki. Tushunarli. Ulusdan o'zimizni Nurobod tumanining farzandi. Sherbek ki. To'xtadan keyin harakat qilma. Halol. Ye. Videoga olinglar, sportni bo'lmasin. A, tog'a. Bo'pti. Mayli, mayli. Og'ran Sherbek, Ulos Sherbek, bir davraga ko'rinish beringlar. Mayli, bo'pti. O'zimizni mahallamizdan Bekzod Arabovdan ham Boyagi 100 dollar kelib Feruz qo'shilyapti shu polvonimizdan chiqqan jamoamaga. polvonimiz boya Shu bitta ehsonlar qabul ikki bo'lsin. marta Feruz polvonni yiqitib ketdi, shu sababli. Boyagi Halol polvonni zotini beringizlar. Mana 100 dollar. Gap yo'q. Zo'r tashladi. Navruz polvonni zotini Navruz polvon. beringizlar. Halol Navruz polvonni zoti. Bu ham Nuroboddan ekan. Visiga mosini kelsin, visiga mosin. Kel, Navruz polvon senga talabgar bor. Navruz kel meni oldima. O'tir, o'tir, tur, o'tir. Iloji boricha shu yerdan olishga harakat qilaman akalar. Pastda internetimiz qotyapti. Ber, Navruz kel, Navruz kel. Halol aka aylantirib tashladi aka. Ko'rish. Ya bitta ko'rish mayli, olishaman deyapti. Mahalliy Boshqidiqdan Navruz polvon, Samarqanddan Ildor polvon olishadi bular. Pazdarg'omdan Behruz polvonga talabgar bormi? Zoir polvonni o'g'li. Otasi ham ko'p yil olishgan. Behruz polvonga talabgar bo'lsa kelsin. O'zini vesi kelsin. Bo'ldi aka, hozir Navro'z polvon qaytadan chiqadi, shu kundan olaman. Qizil Karvondan Og'abek polvon, Temurxo'jadan Behruz polvon. Ikkovini zoti chegini aytingizlar. Aka, polvonlarimizni bitta tanishtirib bering. Birovi Navoiydan, birovi Nuroboddan. 300 ming so'm Zoti zoti bor nechi pul? bular. Chegini bering. Zoti 200 ming so'm. Zoti 200 ming so'm, ha? Bekzod polvon mana. Sayyor polvon hozirgi aytilgan 400 mingni 200 mingni halol qilib yiqitdi. Muhammad Ali polvon talabgarim kim? Jo'ra kel. Pazdorg'om Chandirdan Haqmurod polvon. Rahmat, rahmat aka. Sherali, shu O'tkir mehmon aka, polvon sherda olishdi shunga orqasidan. omad. Kechayib ketdi-da sherda. Jomdan Muhammad Ali polvon. Chandirdan Haqmurod polvon. Ha, ha. Ikkovini zoti ham 200 ming so'm. Sudya kim bo'sh? Ko'ramiz. Og'abek polvonimiz bu yerda olishyapti akalar, sal uzoqligi uchun kechirim so'raymiz oldindan. Bo'ldi, Sababi- damda olib turinglar. Pastga qarab tushganligi sababli internet yaxshi ishlamayapti-da. 2 metr bo'lsa ham Abdumalik. razista beryapti-da antenna. Sherbek 2 metrga. Ana shu ikki polvonga Qashqadaryo, Navoiy, Buxoro, Surxondaryodan polvon bo'lsa kelsin. O'rtaga olishtiring aka polvonlarni, o'rtaga. Shashmaydi. Tanishtirib bering, qayerdan bular? Qashqadaryo, Surxondaryo, Jizzax, Jomdan a? shu Samarqandlik ikkita polvonga kelsin. Pazdarg'om Chandirdan Pazdarg'om Chandir. Haqmurod polvon. Buxoro, Haqmurod. 200 ming zoti. Zoti 200 ming so'm. Jomlik obunachilarimiz bo'lsa, Chandirdan obunachilarimiz bo'lsa, Pazdarg'omdan Qashqadaryo, Surxondaryo, Navoiy talabgor bo'lsa kelsin shu ikki polvonga. Bularni zoti menimcha bo'lindi. Aka nima bo'ldi? Bo'lindi bular. Bo'lindi. Zoti nech pul edi? 300 ming so'm. Og'aynilar, Panshax 12 ta viloyatdan ham polvon aytganimizda hamma viloyatdan polvon bor. Bundan keyin viloyat bilan viloyat olishmaydi. Abdulmalik polvon. Deganilar Abdul Samarqand bilan Jizzax olishadi, o'z-o'zi olishmaydi. Men Samarqanddan deb ikkoving chiqmanglar. Abdulmalik polvon. Aka menimcha hali 80 chiqqani yo'q, kilodan keyin Abdulmalik xuddi shunday polvon. olishtiramiz, viloyatma viloyat qilib. Ishtixondan Behruz polvon, Firdavs polvon. Yakka Qayrag'ashdan Habibulla polvon. Ikkovini zoti ham 200 ming so'm. Shu yerda o'tirib turinglar, ha bo'shasa olishasizlar. Sharobda sharobda. Shu yerga tashlang, shu yerga aka. Sher kurash. Yosh bashalarni bundan keyin to'xtatay og'aynilar. Bu Habibulla polvonimizga ham gap yo'q lekin Yigitlar, sizlar Anchadan olishmoqchimisizlar, ey, ey, o'tirgan bolalar, ey polvonlar. Sizlar ey orqaroq o'tirib. Muhammad Ali polvonni zoti halol. Chaqirib zotini beringizlar. Kelyar. Kelyar. Mana ular gapga orqaga. Turinglar ey. Sherbek, Abdumalik. Sizlarga kelsa olishtiramiz. Orqaroqqa surilinglar. Og'abek polvonimiz gap yo'q. Urdi. Молодец. Video ololmay qoldik lekin uzr akalar. Hozir. Og'abek polvonni zot halolmi? Halol bo'lsa bir qarsak bo'lsin. Zot 500 ming so'm-a? 500 ming so'm. Gap yo'q aka, молодец. Muhammad Ali polvonni zotini beringizlar, halol. Rizamat polvonni o'g'li chegi bilan borib olib bering. Og'abek polvon zotini bering. Bering polvonga. Ikkovini mehmon polvon. Abdulloh ke? Abdulloh. Oxirgi mana shu mahalliy polvonlar oxiri shu. Diyor polvon ki mahalliy polvon. Navoiydan Javohir polvon, mahalliy Abdulloh polvon. Ikkovini zoti ham 200 ming chek yozingizlar aziz. Tapishgan tashqalayik. Rizamatniki. Yo'lchiga omad. Pazdarg'omdan Navruz polvon ke, seni parang kutib qoldi Navruz polvon. Navruz polvon chiqmayapti. Rais. Pazdarg'omdan kim polvon? Og'abek polvon. Bo'ldi Qizim. endi 60 65lar to'xtanglar endi. 80 kilolik polvon kelsin. Voy. Rahmat Og'abek. Habibulla polvonni zoti halol. Gap yo'q. E gap yo'q. Chala bu. Yez aytganman. Ey Ilyar rais, bitta ikkita polvonni e'lon qilyapsiz, gapdek e'tiborli bo'ling, bizlar ham gapirayotgan payt. Otalari kelyapti, e'lon qilmayapsizlar deb bizlar oldimizga. Navruz polvon chaqiring, Navruz polvon. So'rayapti. Navruz polvon kel davraga. Sharob polvonni qo'lida 500 ming tovoq og'aynilar. Ikkita tovoq katta polvonlarga 80 kilo 90 kilo polvon. O'zingga ishongani ko'tar og'ayni. Ikkita tovoq taylanyapti. 500 mingdan tovoq taylanyapti. Mana tovoq o'zimizda. Og'aynilar, bitta kovlik kaliti yo'qolganda, sevinchisi bor kim topsa olib kelsin og'aynilar mehmonlarni qilganda. Bitta kovlik kaliti yo'qolgan. Tepada yuqorida yo'qoldi-da shu tomonda. Qizil Quyoshdan Abdulaziz polvon, Surxondaryodan Jahon polvon. Ikkovini olishtiradi Zuhriddin polvon. Abdumalik polvon ko'taruvdi. Navoiydan Shohjahon polvon talab qilyapti. Ikkovini zoti 500 ming so'm kurashasizlar. Akalar yiqilgandi yiqildi deyman, yiqilmagandi yiqilmadi deyman. Firuz polvon 2 marta yiqildi akalar. Shu Qayrag'ashdan Ilhom polvon, yaka Qayrag'ashdan. Shu polvonga aniq oldim. Xohlaganinki. Ilhom polvonga talabgar ki. Navruz polvon chiqsin, Navruz polvonni ko'ramiz hozir. Firuz polvonni yiqitgandi, Navruz polvon yiqitdi. Hozir Navruz polvonni iziga Ilhom polvonga talabgar kelsin. Ana chiqishyapti. Nuroboddan Ramazon polvon talab qilyapti. 500 ming tovoq yozing. Ilhom polvon bilan Ramazon polvonga ham. Ana Navruz jiyan deb raqibi chiqsin-da. Navruz jiyan deb. Navruz polvon bilan Ildor polvon. Oyog'idan bir katta polvonni boshlanadi. Bo'ldi. Bu polvonlarning zoti ham 200 ming so'm. 300 ming so'm. Sharob 300 ming. Elbek polvon king. Boshqidiqdan Elbek polvon. Assalomu alaykum hurmatli Ulug'bek polvon. kuzatuvchilar, polvonlar, muxlislar. Samarqand viloyati Nurobod tuman mana xudo xolisi juda ham ajoyib Yildirim kurash bo'lyapti. Sher ochiq. Hali davom etadi. Yo'lingiz yaqin bo'lsa, kiymoqchi bo'lsalaringiz kelaveringizlar. Hali tovoqlar boshlangani yo'q. O'rta polvonlar kurashyapti. Boshqidiqdan Elbek polvon. Jomdan Jamol polvon. Hali yaxshimisiz? Ikkovini zoti 500 ming so'm. Yozingizlar. Svez ozgina pastroq bo'lishi mumkin. Svez pastligini ham sababi bor. Boshqa polvonlar ko'ramiz. Chuqur joyda ekan, shu sababli svez yo'q. Ko'rinyaptimi yoki yo'qmi? 720 ga qo'yib olsalaringiz ham bo'laveradi, svez yaxshi bo'ladi sizlarda. Mahalliy Ravotlidan Temir polvon bir kelsin davraga. Diyor polvon ke, shamol tegmayapti. Polvonlar. Shamol tegmayapti buxgalteriyaga. Diyor polvon ki, mahalliy Diyor polvon ki. Temir polvon o'zimizni mahalliy polvon. Shu Temir polvonga ham talabgar kelsin. O'rta polvonlar kurashyapti, xudo xolasa. Diyor polvonga ham talabgar kelsin. O'zimizni mahalliy polvonlarni Diyor polvonga ham talabgar kelsin. Ikkovi ham bular yosh bola, tengini qo'ying, Dilar rais, tengi. Zo'r katta polvon chiqib ketib. Mahalliy Temir polvon. Samarqanddan Muhammad polvon. Kiyinib tez otiga e'lon qilamiz. Mahalliy Diyor polvon. Unga talab qilyapti. Surxondaryodan Ibrohim polvon talab qilyapti. Chegini yozdirib kel. Shamil aka. Kiyinib kelgan. Chegini yozdiring diğer polvonlarni chegini. Like bosib qo'yaveramiz. Hurmatli kuzatuvchi polvonlar, aka ukalar. Nima bo'ldi? Navruz polvonni zoti halol. Deganlar bir qarsak chalsin. Ey otasiga rahmat, shunday dunyoga keltirgan farzandlar uchun. Bo'ldi. Bo'ldi, endi o'tirib o'rta veslar damlangda o'nglar endi. Endi katta polvonlar olishadi. Katta polvonlar kelsin. Tovoq ko'targan Abdumalik polvon talab qilyapti Navoiydan Shohjahon polvon. Bularni Sharob polvon olishtirish kerak, Sharob polvon. Abdumalik polvon, Bo'ldi, Navro'z damingni olib Shohjahon ketdi. polvonni zoti 500 ming so'm Sharob polvon kurashdi. Aka, sherlarga kirashtiringlar, svez bor. Qashqadaryoda Mirqosim polvonga talabgor bormi? Mahalliy polvonlardan kelsa ham mayli, Samarqanddan kel zo'ring. Mana shu bachcha bilan olish ko'rish. Abdumalik polvon mana kurashyapti, xudo xolasa. Ko'rib xudo. Qolganing o'tir. Jomdan Jonibek polvon, Qashqadaryodan Mirqosim polvon o'tirib tur shu yerda. O'tirib tur. Qolganlar o'rta veslar o'tirib turinglar. Valiki. O'zimizda Pazdarg'omdan Vali polvon, Abduvali. Ke polvon, olishasanmi? Ke. Qayerdan sen? Ilhom polvon, Ramazon polvon ke, Ilhom polvon talabgari. Qolganing ikkalar o'tirib turinglar, orqaga surilinglar. Orqaga surilinglar. Svez qanday, hurmatli kuzatuvchilar? Og'abek bosdi, juda ham xira. Albatta juda ham xira, svez yo'q. Mana shu yuqoridagi qirda bor svez, bu yerda yo'q. Oyoq kiyimlar davraga yechmangizlar og'aynilar, bu dasturxon bu. Ma ey polvonlar. Manga ey. Ma. Hey, anaga o'tinglar day. Polvon, orqaga u polvonlar oldiga o'tinglar. Yo'q o't. Shu paralar hal bo'lsa olishadi. Shu yerda o'tiringlar, o'tir mana shu yerda. Halol ey. Abdumalik polvonni zotini beringizlar, halol. Chegi bilan. Молодец. Ilhom ke, Ramazon ke. Bular ham Tabrik ukam. Abdulloh polvonni zoti ham halol. Fayoz, Quvonch kenglar sizlar. Fayoz, Quvonch. Bularni bo'ldi, Bekzod bo'lib ber bularni. Bo'ldi, mayda vez olishmaydi, aziz. Abdulloh polvonni 200 ming zotini beringizlar. Yo'q, yo'q, Sivyoz yaxshi deyapti bir akamiz. Menda Sivyoz zo'r dedi. Xudo xohlasa kechga ham ko'raverasizlar. Ikkinchi telefonimizni ham olyapmiz. Qara, bora, mana tartibga qaranglar-da. Yana polvon ko'payib ketdi. Abdulloh nima bo'ldi? Abdulloh studiyasi kim? Ber. Bo'ldi. Bo'ldi, bularni zotini bo'lib beringlar. O'tirg'iz. Bo'ldi. O'tir, Elbek boshqa olishsin. Olishtiraman aka boshqasini. Ilhom polvon 500 ming tovoq ko'taruvdi. O'zimizni Nuroboddan Ramazon polvon talab qiluvdi. Bularni sudiyasi Sharof polvon. Vali polvon, Demir polvon, bularning zoti 200 ming so'm. Bu polvonlar tanishdir. Olisdan Yillur polvon. Pazarg'amdan Shodiyor polvon. Polvonlarning zoti 200 ming so'm. Shirol o'zing qarashiga. Mehmon polvonlar bular. Mahalliy polvonlardan Temir polvon, mahalliy polvon Diyor polvon ikkoving ham ko'rinish ber. Ikkovingni tovog'ing meni qo'limda. Ilhom polvonlar olyapmiz, ko'rinyapti. Jondan Jonibek polvon, Qashqadaryodan Mirqosil polvon. Ikkoving zoti 200 ming. Ildor ta olishtiring. Turinglar, chiqinglar, iltimos. Chiqib turinglar. Hozir kelsa olishtiraman. Kelsa olishtiraman. Hozir Sherbek polvon, Temir polvon, Diyor polvon olishadi. Mana shu yerda hal bo'lgandan ikkita bir rosa hal bo'lgandan keyin. Qolganlar o'tirib tursin, qolganlar davraga aralamasin. Boshqa bitta havol beramiz, o'zing bilasan kurash bo'ldimi? Bitta ko'rishing bo'ldi. Temir polvon, Diyor polvon, Sherbek polvon qolsin, qolganlar o'tirsin. Xurshid nima bo'lyapti? Xurshid. Jipdan bironta odam oyog'i ham o'tmasin, o'ziki o'zi. Bektosh polvonga shu mahalliy polvonlardan talabgor bormi? Bektosh polvonga. Mahalliy polvonlardan. Sen aka yiqilding hozir. Yiqilgan polvon bir yiqilgan polvon olishmaydi, o'tirsin. Bektosh polvonga talabgor kelsin. Umid polvon ki, Umid polvon ki. Umid polvon ki. Mahalliy Umid polvon bilan olishadi Bektosh polvon. Yiqituvding-ku sen buni. Nima yomon gap? Yo'q, hey, bo'ldi. Necha emas, necha Umid bo'ldi. bilan olish, Umid bilan ko'rish Bektosh. Olish. Umid o'zimiz mahalliy polvon. Ko'plar chavadi, bu olishmaydi. Ko'rish. Ki Bektosh, ko'rish. Umid polvon bilan Bektosh polvon olishadi, ko'rish. O'tir. Ha, yana olishasan hali, olishasan. Ne qaqan o'tqiray bo'ldi. Ko'rish, Bektosh ko'rish. E, ko'rish bo'ldimi? Ko'rish Umid bilan. Davay kiyinib kel. Qolganing o'tir, ey jo'ra. Navoiylik polvon o'tir. Ey jo'ra. Tur, olishasanmi sen tovoqqa olishasan. O'tir bor. Olishadi, aytaman. Aziz, sen bilan olishga qancha mashhur? Oyna, jig'ilgan qancha? Ko'patcha. Temir polvon kel. Temir polvon kel. Temir polvonga chek beringizlar, Temir polvonga. Mahalliy Temir polvon Samarqanddan Muhammad polvon. Bularni zoti 1 million so'm. Diyor polvon kel. Shallaqa kurashtiravering aka, shallaqa. Zerikmayapsanmi? Og'aynilar, bitta koblitni kalta tishib qolibdi. Topganlar bo'lsa kelsin, seyinchisi bor. Fayoz polvon, sen ham kelib shu yerga tur. Feruz polvon, kel sen ham, Feruz polvon. Shu polvonni zoti halol. Keyin mayda vesdan olib kelma para, biron tang bo'ldi. Bitta katta tovoq yozingizlar. Bitta tovoq taylangizlar, katta tovoq. Shamil aka, bitta tovoq beringizlar. Diyor polvon. Mana shu yerdan pastga tushadigan bo'lsak, Ibrohim polvon Surxondaryodan, yo'qolib ketyapti. Diyor polvon mahalliy polvon. Bularni zoti 1 million so'm. Chegi bilan olib kelib berasan. Shu yerga ey. Aziz, Aziz, Aziz polvon, mana shu yerda kurash bo'lgan yo'q, shu yerga qo'y. Shu yerga qo'y. Bitta katta tovoq beringizlar. Bitta tovoq beringizlar. Katta tovoq. Og'aynilar, davrada tovoq. Bir qo'chqor 500 ming so'm. O'zingga ishonganing kelib ol. Men qo'yaman parani og'ayin, mana tovoq. Og'randan Sherbek polvon ko'tardi. O'zimiz Nurobod tumani Og'randan, Og'ran mahallasidan Sherbek polvon ko'tardi. Talabgar kelsin. Asqar polvon ki agar olishaman desang. Qashqadaryodan, Surxondaryodan polvon bo'lsa kelsin. Shu Samar polvonga ham bitta talabgor kelsin-da. Jomdan. Ha, to'da bo'lma, ha, bu yosh bachcha bu. To'da bo'lma, o'tir. O'tir baring, o'tir. Yosh bachcha bu. O'tir baring, o'tir. O'tir. Sherbek polvon bir qo'chqor 500 mingni ko'taruvdi. Talabgor bo'lsa kelsin. Qashqadaryo, Navoiy, Surxondaryo, Jizzax, Toshkent, Surxondaryo qaysi viloyatdan bo'lsa kelsin olishadi. Sherbek polvonga. Qolganing o'tir. Sherbek kelsin. Foyaz Shu Sherbek juda ko'p o'tirib qoldi. Kurashgani yo'q. O'zimizda Ulusdan Sherbek polvon. Pazdarg'omdan Otabek polvon. Mana shu bitta para hal bo'lgandan sen olishasan ikkoving. Mana shu yerda o'tiribdi, mana shu yerda olishasan. Deyarli nima bo'ldi? Elamiz. Olishyapti deydilar. Hech kim xafa bo'lmasin, qarangizlar, ey. Polvonman degan bu yerda xafa bo'lib ketmasin, norozichilik bo'lmasin. Quvonch polvon. Fayoz polvon, ke. Parango Fayoz polvon. Fayoz kiyinib ke. Chonka shu yerda bo'lishi kerak. Elariz. Alo. Amin, assalomu alaykum. Yaxshi. Ha? Ha. Qayerda u? Qayerda? Nechta bor? Nechta bor deyman. 9ta. Bir marta avval video qildirib qo'ydingiz. Ha, bo'ldi. Necha pul berasiz? O'zingiz ayting bo'lmasa. 9 bitta moli bor edi, boy o'lyapti. Aka, hamma ham shu, aka, bizlar ham shunday. Hamma bir xil bu hayotda, aka. Ha, sizda u 10 ta moli bor odam kimni bo'lsa ham bir 4 ta, 3 ta, 5 ta moli bor-da. U 10 talab moli yo'q kimni bo'lsa ham. Sizda bor ekan. Siz bo'lmasam joni bori siz ekansiz. Aka qarang, bitta molni masalan 300 mingga chiqarsam, 4ta 5tasini 500 mingga chiqarib kelyapman-da. Agar xo'p, mayli, obsha siznikini hammasini 500 mingga chiqarib beraman. Katta polvonlar, sizlar ham Aka, ko'rinish bo'ladigan bo'lsa beringizlar. bir Birinchi, kvadrat bo'lyapti-da. ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi, beshta tovog'imiz bor. Agar ma'qul desangiz, ki desangiz boraman, undan kam boraman. Kelingizlar. Nortiyaga o'nga birinchi shu bizlar aytgan tovoqlarni bir ko'rib sinashasizlar. Nortiyamiz bor, otimiz bor, ho'kizimiz bor, ularga ham shunga qarab paralaringizni qo'yamiz sizlarda. Katta polvonlar. Yo'q aka, agar shu bo'lsa, agar o'ylab ko'ring, ma'qul desangiz shu undan kam boraman. Katta polvonlar, mehmon polvonlar, Qashqadaryo, Surxondaryodan kelgan polvonlar, marhamat davraga bir ko'rinish beringizlar. Bir yilda bir marta qo'yamiz. Mana har ikki Birinchi, uch kunda qo'yib ikkinchi, tanlarni uchinchi tovoqqa olishaman degan polvonlar marhamat davraga kelsin. Sotyapti shuncha odam. Sherbek polvon bir qo'chqor 500 ming ko'targan. Aka, Talabgor bo'lsa kelsin. bir toy isti 200 Sherbek dollar polvon degan qilyapti-da. o'zimizni Nurobod tumani Og'irondan. Mayli akam, xo'p. Qo'pol olishma. Svez yo'q joyda shuncha bo'lyapti ham. Diyor polvon. Nimkalar bor, yana bitta buni ham olib. Nima bo'lsa bo'ldi. Nima bo'ldi Eldar tog'a? Belgami? Agar olishmasa majburlamang. Halol polvonniki. Bekzod polvon. Shu polvonni zotini bering. Olib bering. Halol polvonniki. Katta polvonlar kelsin. Birinchi, ikkinchi tovoqqa olishaman, uchinchi tovoqqa olishaman degan polvonlar kelsin birma-bir. Qo'yib bermaydi-da bir ham qilgandan keyin. Sherbek polvon ke. Sherbek polvon Pazdarg'omdan Otabek polvon. Ikkovini zoti Chegobki Bekzod birdan. Sherbek polvon o'zimizni hozir ko'zga ko'ringan polvonlardan, Nurobod tumanidan, Ulusdan. Boyxuroz aka, chek beringizlar. Pazdarg'omdan Otabek polvon. Bo'ldi bular, bo'lib necha qilib berdinglar. O'zimizda Bo'ronov Emijiyandan ham 100 ming so'm ehson keldi og'aynilar. Biriga 1000 berib ehsoni qabul bo'lsin. Rahmat Emijiyan. Sherbek polvon bilan Otabek polvonni zoti 300 ming so'm. Otabek shek olishdi. Uni Bekzod. Tovoqqa olishaman degan polvonlar kelsin. Mana Temir polvon keldi. Samarqanddan. Tovoqqa olishayotgan polvonlar kelsin. Sherbek polvon til. Sherbek polvon til. Bir qo'chqor 500 ming ko'targan. Shu polvonga talabgor bormi? Kelsin. Bosib ketsa beramiz. Ostanovkasi bo'lsa, ostanovka bilan berilmay, ostanovkasi beramiz. Tayyormi? Kurash. Odil polvon. Sherbek polvonni Pazarg'omdan Odil polvon talab qilyapti. Ikkovini zoti standart jila kiyib kelasan, 500 ming bir qo'chqoring bor. Tovoqni ber, sudyaga beramiz. Tayyorlanib kiyinib kelinglar. Temir polvon keldi mahallaga. Katta polvonlar kelsin yana qolgan polvonlar. Umid polvon ki. Mahalliy Umid polvon o'zimizda shu Yuksalish mahallasini polvoni. Pazarg'am Go'zalkentdan Bektosh polvon. Ikkoviga ham bitta chek beringizlar. Shirali sudya ana chek olib keling. Polvonlarni bo'lamiz deyapti, kelsin. Belga norozi bo'lsa olib kelib rozi qil. Umid polvon bilan Bektosh polvonni zoti 500 ming so'm. Sherda olishtiring Shirali. Qolgan polvonlar chiqib turinglar. Sizga Samar. Jomdan Samar polvon, Surxondaryo Behruz polvon. Bu polvonlar zoti ham 200 ming so'm har bo'lsa kurashasan, chek o'tir. Qolgan polvonlar chiqib turinglar akalar. Elnur ki. Temur polvonlar hali chiqqani yo'q. Mahalliy Elnur polvonga talablar bormi o'zimizni mahalliy markazda? Mayli. Qolganlar o'tirsin. Bo'ldi Hamza aka, mayli. O'tirtiringlar, bo'ldi. Yigitlar, o'tirib. Samar Qosim, qolganing o'tir baring. Sharof Rashidovdan o'zimizni Mirjalol jiyanim 100 ming so'm ehson qilyapti. Tadbirkor, nonvoychi. Biriga 1000 bersin mayli. Rahmat Mirjalol. Fayoz ke, Fayoz. Fayoz polvon ke. Fayoz polvonga talabgor bo'lsa kelsin, o'zini parasi kelsin. Fayoz polvonga. Mahalliy Fayoz polvon, Navoiydan Behruz polvon, keyin ikki zotingni aytaman. Chiqinglar yosh bachalar, kelinglar. Ey mana yosh bolalar olingizlar, ey mana yosh bolalar kimdan bu? Fayoz, hali bo'lsa olishasiz. Shirali, sizlar hozir mana paralar hali bo'lsin olishasiz. Birov oyoq bilan tegib ketadi. Katta polvonlar kiymayapsizlar. Nima kiymaganmi katta polvon bugun? Kelinglar, o, katta tovoqdan oldin bizlar sizlar olishtirmoqchimiz. Kelinglar. Quvonch polvonlarning zoti Islom ham 50 ming so'm qo'shilibdi. Temur polvonni chaqirib zotini beringizlar. Halalmi? Xalq. Bir qarsak bo'lsa mahalliy polvon. Bizlar ke. Ha, markazdan bir yaxshi akamiz bordan Zilxan akamiz Quvondiqov. Shundan ham 200 ming so'm ehson keldi. Ehsonlari qabul bo'lsin, rahmat. Vohib aka. Ana Hazarsman bor-ku. Markazdan Elnur polvon, Nizom polvon Samarqand. Ikkoviga bitta chek beringizlar. Qo'l 200 ming so'm chek bering ularga. Qara Muhriddin, qara. Odil ki. O'yin ko'rsatsalar ham qo'shamiz bo'ldi. Mahalliy polvonlardan o'zimizni Temur polvon 1 millionga hoppa halol qilib yiqitdi. Rahmat Temur. Shahzod nima bo'ldi? Zuhriddin, sen mana Shirallo shega o'zing. Yaxshi, rahmat aka, charchamayapsizmi? Fayoz polvon ilmdan. Talabgari kelsin, o'zini tengi kelsin, yosh polvon. Fayoz polvon bilan Elbek polvon bo'ladimi? Sherali polvon bilan Husniddin polvonni zoti 200 ming so'mdan. Urgutdan Husniddin polvon, mahalliy Sherali polvon. Bo'ldi, davrani bir tartib qilinglar ey. Boshqa polvon olishmay tursin. Yo'q, mana bular kurashadi. Bu qizlar ham kurashmaydi. Qizlar ham bilan murabba kurashadi. Asilbek. Mahalliy polvonlar Sherali polvon hamma orqaga beqitdi. Ke, Sherali polvon. Navoiydan kim? Navoiydan Sevdiyor polvon, ikkovini zoti 200 ming so'm. Yoz, bitta chek yozdik ishorat. 200 ming ikkovini zoti. Xira bo'lib qolyapti. Katta polvonlar kelsin. Katta polvonlar kelsin. Tovoqqa olishaman degan polvonlar kelsin. Aka, zotini aytib bering. Fayoz polvon tir. Bush 200 ming bakal so'm. bormi? Sherali polvon king. Sherali yaxshi emas, polvon king. Akalar, antenna yaxshi emas pastda. Pastga tushib, tepaga chiqib shunaqa video olyapmiz hozir. Iloji bo'lmayapti. Yaqinlashtirib olishimiz kerak. Sherali polvon. Mahalliy polvonlardan Sherali polvon ochga qiluvdi, talab qilib chiqyapti unga. Husan polvon. Navoiydan Husan polvon ekan. Chekina воздуха. Fayoz polvonga chek beringizlar. Kassirlar, buxgalterlar. Fayoz polvonga chek beringizlar, Fayoz polvonga. Yillar tabaq. Rahmat aka, rahmat. Rossiyadan salom. Sizga ham salom Mahalliy aka. Polvon Fayoz polvon. 500 ming tovoq ko'taruvdi Navoiydan. Behruz polvon talab qilyapti, kurashtirasiz. Bu polvonlarniki bo'lindi. Halol Sherali polvon. Polvonni zotini bering. Halol. Halol. Elnur polvon zoti ham halol, 200 ni olib kel. Halol. Odilki, Sherbekki. Azizki, Aziz. Markazdan Elnur polvonniki hamma halol. Zuhriddin 200 polvon. Ming zotini bering. Elnur polvonni. Zuhriddin polvon, vakolatli qilasizmi? Shahzodki. Rossiyadan sudyalarga salom aytyapti aka. Rossiyadan sherdagi sudyalarga salom aytyapti. Salomat bo'lsin. Og'iramdan Sherbek polvon, Pazdarg'omdan Odil polvon. Ikkovini zoti bir qo'chqor 500 ming so'm Shahzod. Halol pok pokiza qilib o'tkazasan. Zuhriddin nima bo'lyapti shu burchak? Aka, aka, o'rtag'ang o'rtaga. Ilmdan Fayoz, Navoiydan Sevdiyor polvon. Tamam. Bo'sh sudya bormi bularga? O'tir baring endi, bo'ldi polvonlar. Xalq nima bo'ldi? Fayoz polvon bilan Shahruz polvonniki. Halol, halol. Belgi olyapti-ku. Belgi olib turib yiqityapti. O'tir bo'ldi, baring o'tirib olinglar, o'tirib olinglar. Iziga olishaman deyapti. Polvonni yuragi ursa olishsin. Eldor tog'a keng, chek olib keng. Eldor tog'a chek olib keng, chek. Og'aynilar, elni to'yi bu. Ehson kurash bu. O'tir qolganing. Nima bo'ldi? Palvon Bo'la, bo'la, Sherali. Behruz, agar yuraging ursa kel Fayozga. Sherbek polvonni oldiga Yuraging ursa borishga kelib olish. Akalar internet qotib qoladi-da. Bu polvonlarni Mana bitta Seydiyar oshlab. polvon bilan Sherbek polvonni. Behruz polvonni zoti 200 ming so'm shek olishtiring deb. Behruzni shek olish. O'rtada mayda bacha chovma, bo'ldi o'zingni yig'ishtir. Ha, 200 ming so'm shularni zot kurashdi. Seni endi men majburlab urib olishtira olmayman. Agar yuraging ursa, olish. Yuraging urmasa-chi? Bu dam olib keldi. Katta polvonlar nima kelmaganmi? Yosh pashalarga qo'yayinmi birinchi tovoq deydi. Kelinglar polvonlar. Fayoznikini oldi. Birinchi tovoqni taylayman og'aynilar. Suhrob polvon o'zimizni Nagorni polvoni kelsin. Yechinib kel. Tartib bo'lsin og'aynilar, tartib, tartib, yana tartib, ey! Bu yerga xalq tomoshaga kelgan. Tartib bo'lsin. O'rtangda bakaviling bor seni. Men Elyor, Elyor. Ahad Boyke. Nimaga? Katta polvonlarni chaqir. Polvonlar Jonibek, Zufar, Samandar, hammalaring kenglar. Sirxondaryo, Qashqadaryo, Muhammad. Shu polvon ongda yiqildim deyapti. Aka, Sardor polvon, uruvinni normal. Samarqand Shu polvonga viloyati talabgor bo'lsa Nurobod kelsin. tumani Ko'ktosh. Sardor polvonga talabgor kelsin. Yuksalish mahallasi desangiz chiqadi aka. Katta polvonlardan Zufar polvon. Hamma polvon shu yerda ekan pastda. Mana katta polvonlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Sardor polvon bilan Habibulla polvon, Ishtixondan Sardor polvon, Yakka Qayrag'ashdan Habibulla polvon. Bularning zoti 200 ming so'm. Aziz kurashdir. Yana polvonlar bormi? Kelsin. Chaqir, Yana chaqir, bosh xotimiz shu, polvon bosamiz. kelsin. Kelsin, zo'r polvon kerak bizlarga. Jonibek Qozoqov keldimi? Erkin, Qashqadaryo, Sirxondaryo hamma kelsin. Dubaydan Otajon Shohruz polvonga salom deng. Bo'ldi aka hozir. Jonka polvon yo'q hozircha akalar. Jonka polvon ko'rinmadi. Xudoyberdi polvonga omad. Foyoz aka kurashyapti hali aka, mana Foyoz. Bo'ldi aka, hozir kurashsinchi bular. Bitta-bitta katta polvonlarni olishni boshlayman. Voy, voy, voy. Hozir aka Sardor bilan Habibullani ham ko'rsataman. Bu ish sudya yo'q, shuning uchun bular kurash bo'lgandan keyin boshlanadi bularniki. Ularniki 200 ming so'm zoti menimcha. Sardor bilan Habibullani olishtiring, ikkovi 200 ming zoti bor. Fayoz polvonga Behruz polvon Navoiy talab qiluvdi, kelsin. Habibulla bilan Sardor polvon menimcha. Ha, Sardor Habibulla kurashyapti. Ha, ikkalasi ham bitta joyda. Gap parasata. Minutga bormadi. Gap yo'q. Habibulla urdi, gap yo'q. Hamid polvon bormadi, yo'q. Bilmadim aka, ko'rganim yo'q. Молодец, Habib. Fayoz polvon bilan Behruz polvon zoti 200 ming so'm olishdi. Hurmatli polvonlar, xush kelibsizlar. Hozir birinchi tovoq, ikkinchi tovoq, uchinchi tovoqdan oldin hammalaringizga bittadan zot qo'yib kurashtiramiz. Bu xalqning talabi. Hamma shu Diyor polvonni ko'rsating. Bo'ysunuvchi odamlarmiz. Akalar, mana katta polvonlarimiz. Tovoq cheklar olib kelingizlar. Zufar polvon ki. Zufar polvon. Zufar polvon ki. Jalol polvon ki. Jalol polvon ki. Zufar polvonga Jalol polvon ki, Qashqadaryodan mehmonsiz, king. Zufar polvonga talabgar bo'lsa kelsin, normalni zot qo'yaman. Jalol polvon ki. Zufar polvonga king. Zufar polvon o'tiribdi. Muhammad polvon king, Muhammad polvon. Muhammad polvon. Xalos, nima bo'ldi? Sudya, nima bo'ldi? Muhammad polvonni yuraging urg'ani king sho'ringlar. Samandar ki. Samandar ki. Kim Samandar? Telefonlar qizib ketdi, qotyapti ozgina. Jalol polvon siz kim ham? Jalol polvon kim? Polvon qo'yaman sizga. Bu xalqning ihsoni og'aynilar. Katta polvonlar akalar, hozir ko'rishgani yo'q. Odamda hech kim ayirmaymiz. Tamom plyus. Jalol polvonga Javohir Turjangni. Hey, ana o'rtada semichka ochib chiqaray. Bu yerda sizlarning ko'ngillaringga qarab bizlar elga katta polvon tomosha berishimiz kerak. Bu el ehson qilgan bu. Meni otam. Ha, tayla tovoq ko'tarsiz. Yine tovoq tayla bitta. Tayla Rosti ko'rish. Endi hamma uydan kurashaman deb chiqqanmi? Kurashinglar. Endi hammalarning ko'ngillarini qaramayman. Davay ko'rish, Javohir yuraging uraman, tur ko'rish. Aka, nima deysiz? Aytib yuboring deyapsiz. Qaytadan yozib yuboring aka. O'qimay qoldim-da o'rtada. Bu ihson bu. Shunday bir joyga xayriya qilib beramiz og'aynilar. Sen hammani ko'nglini qaramayman. Temir polvonga tara yuraging urganiki. Temir polvon. Temir polvonga ki. Sardor, olishasanmi? Qashqadaryo, Surxondaryo, kim isming? Adham. Javohir ko'rish Temir bilan. Gap yo'q. Ikkalasi para. $100 o'yin boshi. Birinchi tovoqqa ham da'vogar, ikkinchi tovoqqa ham da'vogar. Kalankani oldini ochinglar, iltimos, ovoz kelmayapti. Nega xira? Kalankani oldini ochinglar. Xira. Ovozini ko'taring Akalar, mana. sviyaz yo'q, antenna yaxshi emas. Shu sababli xira olinyapti videolarimiz. Bundan tashqari isib ham ketdi kun. Jasurki, Jasur. Shu sababli ham может быть qotayotgan xira bo'lishi Jasur mumkin. polvonga talabgarki. Katta polvonlarimiz tashlayapti. Bularni zoti bir janda $100 ko'rish. Sardor, kel Sardor. Ha, jonliqlar bor aka. Bir nor tuyasi bor, keyin qo'sh ho'kiz. Yana nima nimalari bor. Ibrohim ki, Ibrohim. Ibrohim polvonga talabgar kelsin. Bo'ldi aka. Mana Qashqadaryo, Surxondaryo, Navoiy, Buxorodan talabgar bo'lsa Ibrohim polvonga kelsin. Muhammad ki. Talabgar bo'lsa kelsin Ibrohim polvonga. Kurashyapti Foyoz polvon. Birinchi, ikkinchi tovoqqa da'vogar polvonlar kelsin. Muhammad polvon ki, xalq so'rayapti. Polvonlarimiz, katta polvonlarimiz hammasi shu yerga joylashdi. Bitta-bitta chaqirib paralarini. Zufar bilan Ibrohim Pazdarg'omdan-da, endi Nurobod iloji boricha haqiqatga yaqin bo'lsin. Qashqadaryodan borma Ibrohim polvonga. Talabgar bo'lsa kelsin. Surxondaryodan borma? Kelsin. Navoiydan borma? Kelsin. Ibrohim polvonga talabgar kelsin. Samandar ki. Samandar ki. Bu yoqda hali ham Sherbek polvonimiz olishyapti. Bu polvonlarimizda zoti nimaligini bilmadim. Ulardagi bir qo'chqor 500 ming so'm puli bor. Sal uzoqroqdan olyapman, sababi sviyaz yaxshi emas. Jalol, ke Ibrohim bilan olish. Tovoq ham qo'yamiz. Polvonni bari shuma. Birinchi tovoq taylayman og'aylar. Yozing. Nortiya $100 yozing. Nortiya $100 yozing. Kim ko'tarsa mana kesin birinchi tovoqni. Qaysin kelsanki birinchi tovoq. Nortiya $100 zoti bor. Bir qarsak bo'lsa shu eldi ihsoni bu. Zufar polvon ko'taryapti. Talabgar bo'lsa kelsin. Kim chiqsa ham olishadi. Kim chiqsa ham olishadi shu polvon. $100 Nortiya. $100 Nortiyani Zufar polvon ko'tardi. Ikkinchi tovoqni yozingizlar. Reis. Mana polvonlar bir tartibga olaylik-da, keyin katta polvonlar olishtiramiz. Jonka polvon keldi. Akalar. Shu mana shu o'zimizda Nagorundan Suhrob polvon bir olishsin. Sherali bir olishtiring. Shu polvonga normal zot qo'yingizlar. Mana shu polvon ham Luba joyga borib o'zimizni Nurobodni sha'nini oqlab kelyapti og'aynilar. Shu polvonga normalni zot qilib bitta olishtiringizlar. So'hrab polvonga bitta. Bir qarsak bo'lsin So'hrab polvonga. Jonka bilan Jonka polvon oldi. Zufar polvon Zufar nor tuyani Jonka polvonga. Jonibek Qozoqovga beryapti. Jonibek Qozoqovga ki qaysin kelsang birinchi tovoqqa. Ikkinchi tovoqni yozingizlar. Qashqadaryo, Surxondaryoda mehmon polvonlar bormi? Bo'lsa kelsin, ongda armonda qolmasin. Katta tovoqlar endi boshlandi akalar. Efirdan uzoqlashmaymiz. Jalol polvon keng talab tushyapti sizga, keng. Jalol polvon keng. Keng Jalol polvon. Jalol polvon elimizga mehmonsiz, keling. Azamat polvon, qismi polvon. Nima e'tiroz bo'layotgan bo'lsa, mikrofonda bildiraveringizlar. Hech kim xafa bo'lmaydi. Teng tengiga qo'yingizlar. Faqat tartib bilan. Davrani sovutmay, keyingi polvonlar, sudyalar, sizlar qarab olishtiraveringlar. Necha necha qilinglar. Muhammadki. Ikkinchi tovoq. Bir ho'kiz $100. Yozingizlarda. Muhammadki. Muhammadki. Ikkinchi tovoq yozingizda olib sharob olib ikkinchi tovoq. Bu bilan kurashdi. Zufar bilan kurashdi. Bular ikkinchi tovoqqa endi o'zingni o'zing beramiz, beramiz. Uchinchi tovoq shunday bo'ladi. Tovoqlar kami yo'q. Kam desangiz ustiga $100 dan qo'shamiz.